Endi yolg'on gapirish, va'da berish, birovning haqqini vaqti kelsa-da, imkoni bo'lsa-da cho'zib yurish, bu haqda ko'p gapiryapmiz. Bu haqda ko'p gapiryapmiz. Janozada aytib berdim, oxiratdan qo'rqmaslik bizi xalqimizni tilimizda bor hammamiz. Qiyomat deymiz, oxirat deymiz tilimizda. Lekin dilimizga yaxshi javob bo'lmaganining alomati. Bir yigit aytayapti, bir ayol aytayapti, to'g'rirog'i. Şu Arab davlatlariga borib, birovdan bir narsa olgan. Olganda shu donasiga ikkita kam chiqqan. Olib borib, qaytarib olib borib, mana buningdan ikkita kam chiqdi desa, yo'q, bo'lishi mumkin emas bu. Bo'lishi mumkin emas. Men to'liq berganman, deyapti sotuvchi yigit. Yo'q, kam chiqdi desam, yo'q, to'liq berganman desa bo'pti. Qiyomatda olaman, qiyomatga qoldimmisam shu ikkita narsa desam, shunday to'xtatib do'kondan chiqib, to'xta birodar, qiyomat haqida gapirma menga. Oxiratga qolmasin bu narsa, deb o'zgarib dedi, joyiga o'tirib, "Ke hisob kitob qilamiz" deb dedi. O'tirib hisob kitob qilib, mayli o'sha ikkita narsa ham senga mana mendan o'tsa o'tibdi, faqat qiyomatni gapirmagin, qiyomatga qoldirdim demagin debdi. O'zbekistonda bo'layotgan voqea endi. Bir odamni qarzi bor bittasidan, unga telefon qilyapti haliga. O'sha Arabistonda shu voqeani ko'rib kelgan odam telefon qilyapti. Bir necha bor telefon qilgan, haqqimi berasizmi, berasizmi deb. Keyin oxiri ana mana deb yurgandan keyin, bo'pti bo'lmasam qiyomatda olaman. Mana shu safar bermasangiz, qiyomatga qoldi, qiyomatda olaman desa, voy, bundan keyin so'ramaysiz menda deb xursand bo'lyapti deydi. Nima ahvolga kelib qoldik? Nima holatga kelib qoldik muhtaram azizlar? Qiyomatga qolishligi eng yomon narsa. Qiyomat maydonini his qila olmaganimizdan, u qiyomat kunida siz bilan menga o'xshagan oddiy gunohkor tugul, Allohning payg'ambarlari va zarra ko'z ochib yumguncha gunoh qilmagan Allohning eng muqarrab farishtalari ham qaltirab turadi. Qaltirab, titrab turadi. Ulardan ham savol javob bo'ladi. Ey farishta, ey Jabroil, men bergan vahiyni hammasini payg'ambarlarga olib borib berganmisan yo birortasi qolganmi degan savol javob bo'ladi. Shuning uchun qaltirab turadi ular. Qo'rqganidan istirobda turadi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom aytadilar. Payg'ambarlar va odam va undan keyingi hammasi mendan yordam so'raydi kelib, o'zingiz yordam bering menga, shafoatingizga oling deb. Shunaqa kun haqida gap ketsa va qiyomatda olaman endi so'ramayman desa, duo mana bu o'tkinchi dunyodagi ozgina holatini o'ylab turib, mayli, qiyomatda olsangiz mayli, dunyoda hozir so'ramaysizmi axir deb xursand bo'lyapti. Endi shunaqa e'tiqodda bo'ladigan bo'lsak, u halollik haqida gap bo'lish mumkin emas endi. Shunday e'tiqod bilan yashagandan keyin, bu birovni haqqi, bu halol, bu harom, ishingni chiroyli qilgin degan gap umuman befoyda. Birinchi o'rinda iymonimizni mustahkam qilishimiz kerak. Qiyomat borligiga ishona olishimiz kerak. Shu kundagi hisob kitob borligini his qila olishimiz kerak. Shunda halol va harom haqida gapirsak bo'ladi. Qiyomatni dahshatini his qilmasa butun dunyoni yutvorsa ham u g'am chekmaydi. Bo'pti deydi. Lekin tilimizda qiyomat, oxirat juda ham ko'p uchraydi, lekin dilimizga yetib bormaganidan mana bunday muammolar, mana bunday mushkilotlar kelib chiqyapti. Marhabo us reklama bo'limining telefon raqami 99 398 2707.